Qiyinchilik yo'q bo'lganda ham, doim qorni to'q bo'lganda ham, baxti uchar o'q bo'lganda ham oson emas musofirlarga. Yotsiraydi to'rtta tomon, kunlar o'tar yaxshi yomoni, sog'inchlarda qiynalar joni, oson emas musofir. Rizqin terib temir tish bilan, yil o'tkazar yozu qish bilan, pul topsa ham yengil ish bilan, oson emas musofirlarga. Xonadonim ko'rmasin deb kam, tinim bilmas olmas siradan, ba'zan bo'lar yostiqlari nam, oson emas musofirlarga. Bu shaharning ko'chalari tor, biroq turfa xavotiri bor, har onida Olloh bo'lgin yor.